Assalamualaikum. Sizler bilen bir Buxoro kanalı adminim Ötker Bey. Gazi arkadaşlar, bugünkü videomuz Buxoro avtomobil bozoridan Nexia 1 ve Nexia 2 narxları bo'lib o'tadi. Hafta günü yakşanba kun sanası 29 may 2022 yıl. Bizim sohbet yurtdan yürüp ko'rayotgan yurtdoshlarimiz oltin boshlar zamon bo'lsin. Ota-ona oila bariga sog' salomat kelsin. Hammalaringizga nasib bo'lsa davlatni ko'ramiz. Videoni qo'llab-quvvatlash uchun bittadan like tugmasi hamda podchasa tugmasini bosishni unutmanglar. Mana arkadaşlar, sizlarga Nexia 1 ve Nexia 2 qatoridan ko'rsatishga boshladik. Hafta günü yakşanba kun sanası 29 may 2022 yıl. Birinci avtomaşinamız mana shu mokra asfalt svetdagi Nexia 2 avtomaşinamız. Xo'sh, rullar gidravlika, 2 paketli metan, 5 kondisioner, 1.6 ablyom dvigatellik motorda. Diskisi yevro, balonları yangi holatda. Eshiklarimiz knopkada, chuqur kiygizilmagan, nilolim tashlanmagan. Mana shu buni. Nexia 3. Orka yük konasını görüp ötemiz. Tankalar oku. Tam grad balon kulu iç. Düşkan ki tam balon kulu iza paska. Düşmagan aha. Çizik kanı bunu. Çizik ketkin de oturgu. Çizik ketkin oturgu. Kattı beledik ha bizim eski. Краска кана бинга гаприн кана? Краска 100%. Краска 100%, йили 2014 метан газ, поликус. Поликус вариантидан. Юрган неч километр? 60000. Юрган 60000. Пулу неч пул сөйлөйсүз? 6800 сөйлөйм, камбо. 6800 сөйлөптү. Сал камбо ба келиштирип берилади. Телефон номерин айтыңыз. 93лик. 93лик. 652. 652. 87. 87. 88. 88. Кимге макул болсо алоқага чыгасызлар. Sizlarga Nexia 1lardan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Nexia 1 avtomashinamiz 2006-yilda ishlab chiqarilgan. 5 tonus motor, rullari gidravlika, konditsioner, rullari gidravlika, 3-chi pokolenie metan gazlari bor. 1.5 ablyom dvigatellik motorda. Diskasi 14, yangi balonlari. Eshiklarimiz knopkada. Konditsioneri bor. Yurgan necha kilometr? Yürüyen 233 33000 da. Bunun içki salonları. Avtomaşinamız. Bana şu bana Nexia 1 5 ton. Salam aleyküm arkadaşlar. Metan geldi. Ya gap yok abi. Daha kurat balon plus zapas kasıyam. Ne diyorsunuz? Qaysini qo'yadiz deysizmi? Hammasidan qo'yaman. Hammasidan bittadan ikkitadan videorolik qilib qo'yib boraman hafta davomiga. Xo'sh, Nexia 1 avtomashinamizdan ma'lumotlarni olamiz. Xo'sh, yili 2006, yurgani 233000 ta, kraskasi qanday? Kraskasi 30% kraskasi bor-a. Puli nech pullar yo'q. Zang ko'targan joylarimi? Pulni nech pul so'raymiz endi buni? 4.5 ming so'raymiz, kelishamiz. 4.5 ming so'ralibdi, savdosi bor, tushib beriladi, a? Telefon bo'lmasa sherlarda bo'lsa variant ham beramiz. Ha, Buxoro territoriyasida variant ham beriladi. Telefon nomeringizni ayting. 93lik 682 41 41. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar, Nexia. Mana aziz obunachilar, sizlarga stalnoy svetdagi Nexia 2 avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan 2014-yilda ishlab chiqarilgan konditsioner, 3-chi pokolenie metan, 1.6 ablyom dvigateldagi motor. Konditsioner bez gidravlika, diskamiz yevro, balonlarimiz o'rtacha holatda, shuma izolyatsiya bo'lgan, eshiklarimiz knopka, chuqur kiygizilmagan. Ichki salonlari avtomashinamizni. Mana shu Nexia 2 ishqibozlari bo'lsa agar, metan gazlar bilan ishqozlangan. Kamchiligi yo'q moshinani. Kamchilik yo'q. Mana shu. Aka, bir kraskasi qanday? Zanglar olingan mayda suda bergan joychilar. Ular yo'q. Yo'q, ular. Zanglar olingan. Ular yo'q. Yil 2014 ekan, yurgan necha kilometr? 13 mi? Ha. 83 ming yurgan.
Yurganda 83 ming havolu yurgan deyapsiz. Pulni nech pulsa deyapsiz endi buni? Buni taqalganini aytaymi aka? Ayting, farqi yo'q. 5300 bo'lsa beraman. Taqalgani 5300. Beraman. Telefon nomeringizni ayting. 97lik 305 83 58. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Aka, Sparkingiz, Matizingiz bo'lsa, bartiram qilib bilamiz. Qilamiz, ha? Telefon nomer aytsiz. Ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Obunasha sizlarga. Nexia 1 dan ko'rishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Nexia 1 avtomashinamiz. Xo'sh, 2006-yilda ishlab chiqarilgan son stramblor. Ularga davlatga 5 kondisioner. 3-chi pokoleniya metan gazlari bor. 13 diska balonlarda balon xonalari yaqin kelibdi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Eshiklarimiz ruchnoy, chuqur kiygizilmagan. Men o'lim tashalmagan, yurgani 200 84000 kilometr. 84000 kilometr. Mana shu molochniy svetdagi baktirovka bo'lsin-ku. Onlayn taktik ishlar qilib turadi. Ha, kalkami? Ha, qani, go'sht. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Metan gazi. Damkrat, balon kluch, zapas kalan, tushgan ekan orqalar. Endi boshlab tuzan ko'tarishni. Mana shu. Nexia. Bu 6000. Yili 6, yurgani 364000 tami? 264000 da. Kraskasi qanday? Shu shopar tarab oldin krilosda kraskasi bor. Yili puli nechta bo'lsa yaxshi? 5000 kami bor. Kelishtirib beramizmi? Telefon nomeringizni ayting. 99lik 136 15 29 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Nexia 1. 5000 deb yurgan. Mana aziz sizlarga Mokras Polsvetdagi Nexia 2 avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Yili 2025-yilda 65000 deb yurgan. Eshili 2005 kondisioner, rullar gidravlika, 3-chi pokoleniya metan, 1.6 abyom dvigatellik motorda. Avtomashinamiz motor holatlari ajoyib. Diskisi Euro, balon holatlari o'rtacha holatda. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz knopkada, chuqur kiygizilgan, linoleum tashlangan. Avtomashinamizning ichki salonlari. Yopman. Metan gazlari bor. Damkrat, balon kluch, zapas gaz tushmagan ekan, ha aka. Aka, hozir fermer bo'lganlar. Kraskalari qanday aka? Bo'lgan ekan, kraskalar. Shu kraskasi bo'lgan. Yili 2015 yurgan, necha kilometrda? 65000. 65000 ta. Puli necha bo'lsangiz? 7000 dollar kami bor. Shu beramiz xudo xolasa. Telefon nomeringiz ayting. 99lik 688 7550. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Nexia 2 avtomashina. Mana izohlanasiz sizlarga Nexia 1 lardan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Nexia 1 avtomashinamiz. Xo'sh, 2005-yilda ishlab chiqarilgan son stramblor, ular gidravlika 5 kondisioner. 3-chi pokoleniya metan gazlari bor. Sizga 13 balonlari yangi charm qop balonlarida ekan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz knopkada, chuqur kiygizilgan, linoleum tashlangan. Yurgan yo'li 249000 km. Yurgani 249000 km yurgan yo'li. Metan gaz. Damkrat, balon kluch. Zapas kala, orqala. Endi zang ko'tarib kelyapti. Orqani ochib qo'ydim. Kraska qanday bunga? Shoqdan o'q pol nima? Yo'q, yo'q. Aha. Sherlarmi? Aha. Yili 2005 yurgani 249000 ta ekan. 250000 ta. Pulini nech pul so'rayapsiz? 4.5. Kelishamiz, ha. Ha, 4 laga bitadi, xudo xolasa. Telefon nomeringiz ayting. 99lik 342 45 57. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mana
Arkadaşlar, Nexia 2'den karışık adam etmemiz. Bukhara avtomobil bozuldu. Nexia 2, 2016 yıl. Vrolt motor, rullar hidrolik. Kansaner, rullar hidrolik. 4. paketine profan gazları bulan cihazlanıyor. Diskemiz yeri, balonlarımız yenge. Şuna izolatçı bölmeden, eşiklerimiz ki noktada. Çıxol ki gizilmeden, ninolim taşlanmeden. Üfte maşinamız. Bana şu Nexia'mış. Alaysız. Sağlık güzel şu. Boraman boraman. Tam kırık bana kırık. Numaya kafa böyle mi hake? Numaya kafa böyle mi? Şimdi ay dışı bile ay dışı fark var. Hoş. Yeli 2016 yürgen neç kilometre? 44 mingdə. Kraskası qana? 10 sıradan. Pulu neçə çıxırsa? 7.5 minlik olar. Kamı bax kiriştirib verəmiz ha. Ha. Telefon nömrəniz aytdın. 93lik 474 76 60. Kimə məqul bəsə aloqaya çıxasınızlar Nexia 2 avtomaşinamız. Biz bu nəsəsəki Nexia 1-lərdən kraskə davam etəmiz. Buxoro avtomobil bozordan Nexia 1 avtomaşinamız. Keşirlər gedərlikə 5 tərəfdən. Motoru son tramvayda. Bir yüzü altmış dört bin kilometre maşinamız. Propan gazlar bor, damkrat, balon kluç. Yok gaz yok. Verla aka, yili 2001 yurgani 164 ming degan kraska qana? Kraska 100. Kraska 100. Pulni nechta so'rayapsizlar? 500 so'raymiz, kechiring. Kelishtirib beriladi, ha? Telefon nomeringizni ayting. Yozing mana. 91lik 925 925 44 43. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar, Nexia 1. Sizlarga Oqrayndagi Nexia 2 avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. 2015-yil ishlab chiqarilgan konditsioner rullari gidravlika 3-chi pokolenya metan gazlar bor, motori gibrid motorda, motor holati ideal holatda ekan. Diskga 74, yaxshi import balonlarida. Shuma izolyatsiya bo'lgan, eshiklarimiz knopkada, chiqol kiygizilgan. Avtomashinamizning ichki salonlari mana Nexia 2 avtomashinamiz. Tush, metan gazlari bor, avtomat balon kluch, zapaskasi tushmagan. 20 kg bilan turib tuzan ko'tarmagan. Kraska qanday tog'a bunga? Kraska stoza, yili 2015 yurgan nechta kilometr? Yurgan 69 mingta. Pulini nechta so'rayapsiz? 7.5 kelishamiz, ha? Savdosi bor. Telefon nomeri zaten. Ben ayıtıyorum, 91 922 02 68. Kimge makul bese, Allah'a kaçık aslında. Offline'daki Nexia 2 hafta maşinam.